Farg'ona shahridagi tayyor yurib turgan biznes sotilmoqda. Egalarini raqamlarini qoldiraman. Siz videoni oxirigacha ko'rsangiz to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Joylashgan joylarini, lokatsiyalarini Telegram kanalimizga qoldiramiz. Videoni ko'rib tursangiz to'liq обзор qilib beraman. Ko'rib turganingizdek, ushbu bog'cha faoliyat olib yurib turgan joy. Xohlasangiz mana shu joyda siz davom ettirsangiz bo'ladi yoki bo'lmasam гостиница qilsangiz bo'ladi. Choyxona qilsangiz bo'ladi. Mana shu joy 8 sotik. Kadastri 2 ga bo'lingan. Xohlasangiz alohida alohida sotib olsangiz ham bo'ladi. Mana ichkariga kiramiz. Kirgandan keyin mana tayyor yurib turgan bog'cha. Mana shu joyda o'zingiz davom ettirsangiz bo'laveradi. Hamma sharoitlari qilingan. Mana ko'rib turganingizdek, xonalari alohida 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 qilingan. Гостиница qilasizmi, choyxona qilasizmi? Ну, nima biznes qilaman desangiz ham biznesga zo'r. Mana shu bog'chani o'zingiz davom ettirsangiz ham bo'ladi. To'liqroq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, egalarini telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, ular bilan o'zlari bilan gaplashib, baraka qilishingiz mumkin. Hech qanaqa arenda emas. Shuni sotiladi, ketiladi deydi-yu. Egalar bilan gaplashib baraka qiling. Tezroq baraka qiling. Bugun videoni joylaymiz, ulgurib qoling. Joylashgan joylari Tantana to'yxonadan o'tganingizdan keyin joylashgan. Lokatsiyalari Telegram kanalimizda. Tayyor bog'cha, mana ko'rib turibsiz.